ismim Oman. 2003 yil toshkent davlat texnik universitetini bitirganman u paytda kvartalniy отчет degan narsalar bo'lardi. hozir hamma kazncher o'tib ketdi, narsa yo'qolib ketdi. yo'q bo'lib masalan, tipa menga o'rgahun to'rtinchi kvartal uchun falshiviy данныйlar bilan to'ldirgan ko'rsatgan boshqa ekan endi o'chirib tashla u faqat 4 kvartalni o'chir degan ekanda de, menga ketdi <coughs> hammasi <coughs> <coughs> bir yillik ketdi-da. o'qishni bitirib kirdim ruschani ham umuman bilmayman telefon jiringlasa ko'tarmasdim u paytda u yoqdagi o'ris bo'lsai nima qilaman deganmanda vi degan narsa bor ochsam to'rt ming qator ko turibdida to'rt ming qator tekстый faylga yozsam bir yarim megabaytlik sele chiq bir yarim megabayt u paytda o'n megabi sekund bo'lardi o'nlik setdan bir yarim megabaytli запросni jo'natib bazaga uni javobini olishga bir qirq minutch o'tkazganimdan keyin gдe tо o'n ikki o'n sekunda javob berish ko men hozir o'zim ham bitta kursda o'qiyapmandal menga oylik beradiganlar mana qil demadida menga hali shuning uchun kuniga bitta darsni yo o'qiyman yo oqilmayman agar задача berganda men o'shani o'rganib o'lgan bo'lardim bula assalomu alaykumm ismim omon ikki ming uchinchi yil toshkent davlat texnika universitetini bitirganman birinchi dasturlashni biz bizni paytda delfi degan til moda bo'lardi o'shandan boshlaganmizda no, no, hozir oxirgi delfichilar уже muzeydada de? oxirgi delfini yozgan de, odam уже muzeyda yotibdi keyin sekin sekin javaga o'tdik delfiy bilan bir paytda тam ma'lumotlar bazasiga o'tib paytda interbe fireberd degan baza bo'lardi shular bilan ishladik orakleda boshladik shu bilan 18 sakkiz yil bo'libdi orakle bilan tanishganimga shu bilan ishlayotganimga o'n sakkiz yildan beri hu orakal nonini yeb kelyapma ну <laughs> no, ozgina javada ham yozib turaman уже javada yozishga vaqt ham qolmayapti ehtiyoj ham bo'lmayapti hozir bugun bir oltita savolga javob topishga harakat qilamiz faqat texnik tomonini ayta olaman undan ish topish yo qancha oylik beradi bu tomondan men kuchli emasman именно texnik tomonlarni ma'lumotlar bazasidan qanday foydalanish kerak <laughs> nima qilish kerak nima qilmaslik kerak u optimal darajada tez ishlashi uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak shu savollarga javob berishim mumkin birinchi ma'lumotlar bazasi nima <laughs> ma'lumotlar bazasi bu ma'lumotlarni tartibli holda saqlanishi ma'lumotlar bazasini biz asosiy maqsadimiz undan o'qish tez bo'lishi uchun biz ma'lumotlarni yig'amiz yozishda masalan bitta joyga to'plab qo'yib kechqurun yozib qo'ysak ham bo'laveradi lekin imenно o'qish tezligi ma'lumotlar bazasini eng muhim joyi hisoblanadi mislan oddiy bir kiyim shkafini olsak masan ko'ylagimizni alohida polkaga shimimizni alohida polkaga futbolkani alohida polkaga qo'ysakdi shoshilib ketayotganda shunday olib kiyib ketish oson bo'ladi e именно o'qish tezligi biz uchun kerak agar tashlab yuborsak kerak paytda ololmaymiz uni xuddi shuga <laughs> <laughs> o'xshagan ma'lumotlar bazasi ham xuddi shu maqsadda kerak gərek. ya'ni kerakli informatsiyani kerak paytda minimal vaqtda o'qib olishimiz uchun yoki kutubxonadagi kitoblarni saqlanishini olsak kirsak stelajlar bor birinchi temalarga ko'ra fantastika ilmiy adabiyotlar badiiy adabiyotlar uni ichida avtorini familiyasi bo'yicha talab qo'yiladi kelib kutubxonachiga falon kitobni ber desangiz to'g'ri kerakli polkaga boradida u hamma polkani qarab chiqmaydi to'g'ri kerakli polkaga boradida olib beradi shu <laughs> ham ma'lumotlar tartiblangan saqlanishni bir ko'rinishi aslida faqat fizik h elektron emas jonli kitoblarni saqlash holati <laughs> birinchi o'zi ma'lumot nima nima o'zi qayerdan keladi masalan <laughs> maktabni olaylik maktabda qanaqa ma'lumotlar bor bitta maktabda bo'lishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar birinchisi o'quvchilar ro'yxati keyin <laughs> sinflar bor o'qituvchilar fanlar to'garaklar ham bor eng minimal ma'lumotlar maktabda to'planadigan ma'lumotlar shu endi ma'lumotlar bazasini boshqarish sistemasini ingliz tilida rdbms deyishadi ya'ni relational database management system aloqali ya'ni relation qarindosh aloqali sinonimi ko'pda aloqali ya'ni bog'liqli ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimi birinchi menejement sistem nimaligini bilib olaylik menejement sistem boshqaruv tizimi u bizga quyidagi servislarni beradi inserting ya'ni yangi ma'lumotni bazaga yozish updating eski bor ma'lumotni tahrirlash uchinchisi delayting keraksiz ma'lumotni o'chirish yana eng muhimi autorization bor ya'ni mana peda uchta amalni lyuboy ko'chadan kelgan odam qilib ketvolmasligi uchun avtorizatsiya turadi <laughs> u yerda msan login bilan avtorizatsiya qildingizmi masan <laughs> oracleda shunaqa xususiyati bor kirgan login foydalanuvchiga faqatgina kerakli tablitsalarga достup berib o'qishga masalan redon qolgan tablitsalarn даже ko'rmasligi ham mumkin agar dostup yopib qo'ygan bo'lsangiz xavfsizlik nuqtai nazaridan <laughs> ayrim polьzovatellarga tablisalarga umuman ruxsat berilmaydi даже разработchik bo bo'lsa ham u odam chetdan haligi user interfeysdan tаm ko'chadan kelgan foydalanuvchilarga umuman tablitsaga ruxsat yo'q ну bermaslik kerak to'g'rirog'i bersa bo'ladi bermaslik kerak mana r endi aloqa degan tushunchani ko'ramiz ya'ni bog'liqlik bular ma'lumotlar bazasini obyektlari o'quvchilar obyekti sinflar obyekti o'qituvchilar fanlar va to'garaklar obyektlarni elementlari bor to'garaklarnigi futbol basketbol voleybol tennis o'quvchilar akbarov boboyev dadayev endi rtb ems boshladik obyektlarni orasidagi bog'liqlik imenna shu narsa uchun rtb ishlatadi ya'ni yozilgan obyektlar bir biriga chambarchas bog'liq bo'lishi kerak shundagina bazamiz biz aytgan savolga javob beradi tez ishlaydi bog'liqliklar qanday bo'lishi mumkin masalan o'quvchilar sinflarda o'qiydi u sinfda o'qimasa u o'quvchi emasda bu maktab o'quvchilar o'quvchimi demak qaysidir sinfda o'qishi kerak u yoki o'qituvchilar qaysidir fandan dars beradi bu ham bitta bog'liqlik yoki o'quvchilar qanaqadir to'garaklarga qatnashadi bu ham bitta bog'liqlik yoki o'qituvchilar qaysidir sinfning sinf rahbari bu ham bitta bog'liqlik ya'ni r emas r, r harfi иmenna shu bog'liqlikni bildiradi ya'ni obyektlar bir biriga bog'liq Selan, işte yani masalan uchta obyektimiz bor o'quvchilar tablitsamiz o'qituvchilarimiz sinflarimiz endi bog'liqlikka misol kelyik masalan jamolovni sinf rahbari kim bo'lishi mumkin shu turishida bilolmaymiz buni bilish uchun obyektlar o'rasida bog'liqlikni biz qurishimiz kerak birinchi mana o'quvchilar sinflar o'qituvchilar dedik en boshqa xuddi yani boyagi tablitsalar но chiqarib oldim birinchidan o'qituvchilar sinflarning qaysidir sinfning sinf rahbari bir aniki aliyeva bir bni ni sinf rahbari valiyeva va hokazo endi o'quvchilar ham qaysidir sinflarda o'qish kerak masalan birinchi uchta bola birinchi ada o'qiydi keyingisi birinchi b da o'qiydid bog'liqlik paydo bo'ldi bu diagrammadan уже har qanday o'quvchini sinf rahbari kimligini topa olamiz masalan halilovni olsak ikkinchi ada o'qiydi ikkinchi ani sinf rahbari salimova bog'liqlikni ko'rdik uchta obyekt bir biriga bog'landi endi yani bog'liqlikni uch xil turi bor r er, relation degani uchta turi bor buni birinchisi birga bir geber, ya'ni birinchi obyektning har bir elementi ikkinchi obyektning faqat bittagina elementiga bog'liq bo'lishi mumkin yoki ikkinchi obyektni har bir elementi birinchi obyektni faqat bittagina elementiga bog'liq bo'ladi ikkinchisi birga ko'p ya'ni birinchi obyektning bitta elementi ikkinchi obyektning bir nechta elementiga bog'lanishi mumkin yoki ikkinchi obyektning bitta elementi birinchi elementning bir nechta obyektiga bog'lanishi mumkin bu one to many yoki many to one uchinchisi ko'pga ko'p ya'ni birinchi obyektning bir nechta nechtae har bir elementi ikkinchi obyektni bir nechta elementiga ikkinchi obyektning har bir elementi birinchi obyektni bir nechta elementiga har bitta element xohlagancha elementga bog'lanishi yani, mumkin misollar bilan ko'raylik bu gapirganda yaxshi chiqmaydi masalan birga bir aloqani ko'ramiz birinchi obyektimiz sinflar ikkinchi obyektimiz o'qituvchilar endi yani maktabda bitta sinf faqat bitta sinf rahbari bo'ladi yoki bitta o'qituvchini faqat bittagina sinfi bo'lishi mumkin boshqaradigan ya'ni har bitta o'qituvchiga bittadan sinf to'g'ri kelyapti har bitta sinfga bittadan o'qituvchi bu birga bir aloqa deyiladi masalan birinchi a sinfiga yana bitta o'qituvchini sinf rahbar qilib bog'lay olmaymiz bu yerda mumkin emas bir gabir emas bo'lmay qoladi unda keyingisi birga ko'p yoki ko'pga bir o'quvchilarimiz bor obyekt sinflarimiz bor bitta sinfda bir nechta o'q o'quvchi o'qishi mumkin lekin bittu oku, bittu oku, bitta o'qituvchi işte yani <laughs> bitta o'quvchi faqat bitta sinfda o'qiydi birinchi uchta o'quvchimiz birinchi ada o'qiyapti keyingisi birinchi b da qolgan uchtasi ikkinchi ada ya'ni har bitta sinfga har bitta sinfga bir nechtadan o'quvchi to'g'ri keladi b tomondsiz buobo'lveradi ya'ni bitta obyektga bir nechta obyekt birga ko'p tushunarli bo'ldi uncha unchalik murakkab narsa emasda bu chizmani ko'rganda endi ko'pga ko'p aloqa bu ham ko'p aloqalardan bittasi o'quvchilarimiz bor to'garaklarimiz bor bitta o'quvchi bir nechta to'garakka borishi mumkinmi mumkin mü? xohlasa o'ntasiga borsa bo'ladi vaqti yetsa e bitta to'garakka bir nechta o'quvchi kelishi mumkin masalan har bitta o'quvchi ikkitadan to'garakka boradi deylik hozir anaqasi oxirida ko'rasizlar bir bardak narsa chiqadida bu yerda mana endi ko'pga ko'p aloqada ikkita tablitsa bilan hal qilib bo'lmaydi shung uchun bunaqa bardak bo'lib ketadida chunki bu normal forma degan narsa bor unga to'g'ri kelmaydi endi ko'pga ko'p aloqani tashkil qilish uchun bizga uchinchi tablitsa kerak bo'ladi ikkovini o'rtasidagi mana o'quvchilar bor to'garaklar bor o'quvchilar va to'garaklarni birlashtiradigan o'rtada bitta yordamchi tablitsamiz bor ya'na har, har bitta o'quvchi ikkidan to'garakka bor masalan akbar mana sariq rangli birinchi iydli o'quvchi futbol bilan tennisga boradi u futbolga bor tennisga bor ya'ni bu tablitsada ikkita zapis qo'shildi bitta akbarov uchun chunki ikkita to'garakka borardi qolgan hammasi ham ikkita masalan boboyev futbol bilan basketbolga там dadayev basketbol bilan voleybolga boradi ana bu tushunsa bo'ladigan ancha chiroyli narsada bu ikkita tablisani bir biriga ko'pga ko'p bog'lab qo'ygandan ko'ra uchinchi tablitsadan foydalansa bir tushunadigan bir tartibli narsa chiqadi har bitta o'quvchiga ikkitadan har bitta o'quvchiga ikkitadan to'garak tushunsa bo'ladi kimi qaysi to'garakka borishini bilish uchun avval o'quvchini olamiz o'rtadagi tabliцsaga qaraymizda keyin bu yerdan qaysi to'garakligini topamiz ko'pga ko'pni eng oson qurish aloqa ko'pga ko'p aloqani eng oson qurish yo'li mana shu o'rtadagi bitta yordamchi işte, tablitsa kerak bo'ladi endi ma'lumotlar bazasini boshlang'ich tushunchalarni berdim nimalar borligini bilish uchun endi asosiy savolga javob beramiz nima uchun o'rganishimiz kerak ma'lumotlar bazasini har qanday informatsion sistemani qurish ma'lumotlar bazasidan boshlanadi birinchi bazani qilasiz keyin frontenchi kelib frontend yozadi unga yo bir yoziladi keyin undan keyin frontench front end, front -end yozadi yo, baza bo'lmasa frontenchi qiladigan ishi yo'q u yerda avval baza kerak bizga ma'lumotlarn saqlashimiz uchun har qanday bank sistemasimi boshqami ma'lumotlar bazasi qatnashdim demak birinchi o'rinda bazani qilishimiz kerak <laughs> biz ma'lumotlar bazasini yozdik beckendi yozdik frontendni yozdik endi yani, agar buni talabpartish shoshilib qilib qo'ygan bo'lsangiz разработкаni tugatguninizcha talabga javob bermay qoladi и mana obyektlarni men boshqacharoq tasvirlashim kerak ekan bu tablitsaga mana bu polyяni qo'shishim kerak ekan narigi tablita bilan bog'lashim kerak ekan deb o'zgartirasiz endi bee ishlamay qoladi chunki oldingi versiyasi bo'yicha qilganda kelai so'kinadi so'kinadid boshqatdan qiladi u nia qilsin bechora boshqa variant yo'qda ishlashi kerakku endi frontan -end ishlamay qoladi <laughs> baza o'zgardi bekand o'zgardi endi yani frontda -end ishlamaydi chunki frontedan bekenda oldingi versiyasi bilan ishlagan u ham 'sha ichida nima desa deydi lekin boshqatdan qiladida ikki yani haftadan keyin qarasa yana bir narsa esingizdan chiqib qolib ketbdi sizga qiyin emas shunday yo'achasida bir pasda qilib qo'yasiz tez bo'ladigan narsa bu ikkala bechoraga qiyin bo'ladida siz har o'zgartirishingiz ular yana kechasi o'tirib boshqatdan qilib yuborish kerak bo'ladi shuning uchun birinchi o'rinda ma'lumotlar bazasini kallani joyga qo'yib shoshilmasdan hamma talablarni hisobga olib keyin qilib ma'lumot bazani undan keyin bekentga taqdim qilish kerakda shunda o'zgarishlar baribir bo'ladi o'zgarishlar chunki biza hech qachon hamma talabni birdaniga aytmaydi sizga birdaniga aytmaydi qilib bo'ldimi desangiz it mana bu boчет qani deydi aytmaganding uni desa o'zing <laughs> bilmaysanmi <laughs> eng qizig'i shuda sen programmistsan bilishing kerak edi baribir bo'ladi u narsa endi yani, shuning uchun haligi bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni ham hisobga olib o'shanga joy qoldirib ketish kerakda ha deb hisobini olishkrak siz o'zgartirsangiz ham mana beknchi jabr ko'rmaydigan qilib o'zgartirish kerakda yaratish kerak shu narsani birinchi ko'proq o'ylash kerak shoshilmasdan shuning uchun ma'lumotlar bazasini yaxshi o'rganish kerak keyin yana bitta sababi bor keyinroq aytaman mana keyingi sababi <laughs> har qanday informatsion sistemada lod balanser turadi birinchi shttp sayt tochka com desangiz dns zaprosni load balanserga jo'natadi eni ko'pini ishlatadi uni orqasida serverlar turadi <laughs> buni vazifasi kelgan zaprosni qaysi server bo'sh bo'lsa şey o'shanga uzatish serverlar secondary server birinchi o'rinda birinchi serverga qaraydi u band bo'lsa ikkinchiga uzatadi ikkinchini tekshiradi ikkinchi ham band bo'lsa uchinchiga va hokazo oh, so, masalan <coughs> so, mingta foydalanuvchi ulandi birinchi server bo'sh зzапрос unga uzatdi application server ma'lumotlar bazasidan ma'lumotni olib qaytarib berdi yana mingtasi ulandi yana birinchi server hali нагрузка yo'qda bunda yana o'sha birinchi serverga jo'natdi u ham xuddi shu baза данных kulandi yana endi yana ikki mingta foydalanuvchi qo'shildi yana ikki mingta odam qo'shilganda уже bu server hali band bu ikkalasini vazifasini bajaryapti lod balan nima qiladi ikkinchi serverga kuzatadi hali bo'sh turganga lekin bu ham shu yagona bazа данных ulanadi yana uch mingta dan qo'shdik foydalanuvchi qo'shildi lobaan qaraydi birinchi server hali band ikkinchisi ham band uchinchi serverga kuzatadi ham ma'lumotlar bazasiga обращения qiladi ma'lumotni olib beradi foydalanuvchi qancha ko'paygan sari fronten нагрузка si o'ziga bo'ladi u serverni ko'paytirish mumkin beken ham xohlagancha server qo'yishigiz mumkin pulingiz yetsa ну lo толковый administrator настройка qilgan bo'lsa ishlayveradi u kim bo'sh bo'lsa jo'natib o'tiraveradi u yerda ko'p ish bo'lmaydi faqat serverni holati tekshiriladi bo'sh bo'lsa jo'natiladi lekin ma'lumotlar bazasini ko'paytirishni iloji yo'q agar baza bir nechta bo'lsa undagi ma'lumotlar har xil bo'lib qoladi application server nechta bo'lishidan qat'iy nazar ma'lumotlar bazasi bitta mana bu yerda yuzta application server tursa yuztasidan baravar zapros kelganda baza javob vaqtida javob bera olishi kerak agar baza noto'g'ri qilingan bo'lsa yuztadan elliktasidan baravar zapros kelganda baza yotadi bo'ldi qaytib ishlamaydi shuning uchun birinchi o'rinda ma'lumotlar bazasini optimal qurish kerak ma'lumotlar arxitekturasi optimal bo'lishi kerak har qanday nagruzkaga chidaydigan optimal bo'lishi kerak buni optimal qilishni yo'llari bor darsimizda ko'rib o'tamiz uni ham mana bu bitta bazani entity relationship diagrammasi mana ular to'rtburchaka tablitsalar mana chiziqlar bog'liqliklar tablitsalar orasidagi реалнi ishlaydigan bazani mana shu shuncha narsani kallangizda ushlab turish kerak xohlagan paytda ikkita tablitsani bir biriga nima bog'liqligini bilishingiz kerak databe arxitektor bo'ldingizmi balki bundan ham battarlari bo'lishi mumkin ishingiz ishingizo yo'q bu ataylab kichkina qildim чтобы ну там tablisalar nomlari obyektlar nomlari bor u ko'rsatish kerak emasda bu yerda bir to'rt yuz yigirmatami taблица borda buyerdar ha shunda mana mana btai orasidagi aloqalar mana shu ataylab kichkina qilib chiqardim shu bo'lmasam sig'masdi hamda mana shu bitta bazaidi entt diagramni mohiyat aloqa modelini diagrammasi mana shu qog'ozga chiqarganda tablisani nomi polyalari bir biriga ketgan aloqasi o'sha chiziqlar bilan berilgan shu ishlaydigan baza ishlaydi mana shu endi ma'lumotlar bazasini asosiy obyektlarini aytish kerak har qanday ma'lumot bazasida ma'lumotlar jadvallarda saqlanadi tablitsa oddiy table tablisalar maydonlardan tashkil topadi bitta tablitsa nomi bor maydonlar o'quvchilar tablitsasida idisi familiyasi там tug'ilgan yili sinfi va hokazo keyingi eng muhim obyekt bu kalitlar deyiladi kis uch xil kalit bor bizda ya'ni primary key har bitta tablitsadagi elementni identifikatsion raqami bu aslida у raqam bo'lishi hara emas a varcha bo'lishi ham mumkin lekin yagona fornk bor boshqa tablitsadan kelgan kalit uchinchisi uniki ya'ni yagonalik kaliti bu подробно tushuntiraman buni keyin bor undan keyingisi mundarija kitobni indeksiga o'xshagan bazada ham mundarija degan narsa bor agar mundarija bo'lsa polya bo'yicha undan selekt tez bo'ladi chunki butun kitobni qarab chiqmaydida unda ka, nechinchi beti qarab turib to'g'ri o'sha betni ochishga o'xshagan narsa undan keyingisi triggerlar triggerlar tablitsaga bog'liq osilgan programmachalar uni <laughs> ikkita holat uchta holatda ishlaydi insertda apdateda delateda ishlaydi u insertdan oldin ishlasa before insert yoki after yangi yozuv qo'shishdan oldin yo keyin tahrirlashdan oldin yo keyin o'chirishdan oldin yo keyin chunki ishlaydigan işte kichkina funksiyachalar uni katta ham yuborishadi lekin bu noto'g'ri narsa там triggerda целый biznes logikani yozib qo'yganlar ham bor то bitta yozuvni o'chiryapsiz u yoqda katta hisob kitob hamma yogni hisob kitob joyiga chiqarguncha bu yoqda <laughs> siz halредактироват qilgan odam kutib o'tirida shuning uchun triggerga aqlli kod yozish tavsiya qilinmaydi keyingisi chek ma'lum bir foiyalar bor faqat ayrim qiymatlarni qabul qiladi masalan o'quvchilar tablitsasida jinsi yo erkak yo ayol uchinchi variant bo'lishi mumkin emas bu yerda shuning uchun faqat ikkita qiymat qabul qiladigan qilib qo'yasiz bu chek deyiladi f femal yoki m mail boshqa harf kelsa xato beraosiz bu chek deyiladi bu foydali narsada ya? bu ham endi pramei haqida sal uzoqroq to'xtalamiz uni voysasi bor birinchidan nul qiymat bo'lishi mumkin emas keyda ikkinchidan bitta jadvalda key polyadagi qiymatlar qaytarilishi mumkin emas ya'ni yagona bo'ladi masalan bir idli o'quvchi bitta bo'ladi boshqa o'quvchiga boshqa o'quvchiga bir id qo'yilmaydi qaytarilmaydi uchinchisida bitta jadvalda faqat bittagina primeri bo'lishi mumkin masalan o'quvchilar jadvali idsi nomi idsi familiyasi boshqasi faqat bitta polyani primer deb e'lon qilamiz idni primerik deb e'lon qildik tug'ilgan kunni primeryk deb e'lon qilaolmaymiz уже bitta bor boshqa jadvallarga fo ya'ni tashqi kalit sifatida ishlatilishi mumkin boshqa jadvallarda masalan o'quvchilar id polyamiz nol yo'q takrorlanish yo'q demak bu primerik deb ishlatsak bo'ladi nd ya'ni tashqi kalit deydi uni ham to'rtta asosiy xususiyati bor birinchisi faqatgina boshqa jadvallardagi primary key deb e'lon qilingan polyadagi qiymatni oladi faqat boshqa ma'lumot kiritolmaysiz u yerga masalan o'quvchilar polyasida birdan beshgacha id bo'lsa boshqa tablitаa qilib o'quvchilar tablitsasiga id polyai fok qilib olsangiz olti raqamini kiritolmaysiz u yerga chunki olti o'quvchilarda yo'q nol qiymat bo'lishi mumkin <laughs> ya'ni tabiiya fo bo'lgani bilan hozircha u qiymat hali belgilanmadi noma'lum <laughs> bitta jadvalda istalgancha fork bo'lishi mumkin hech qaysi sua bunga zapret qo'ymagan xohlaganini ishlatadi va ha, takrorlanishi yani ham mumkin boya aytganda bitta sinfda uchta o'quvchi bo'lsa yani o'quvchilarda sinf degan polyasida birinchi a sinfni idsi turibdi bir nechta bo'lishi mumkin o'ttiztaga o'ttizta qirqta ellikta xohlagancha qo'yilaveradi mana <laughs> forankga misol sinflarda idlar bu piea bir ikki uch to'rt besh o'quvchilarga sinf degan polyasi forenk sifatida sinflarni id polyasini oladi har bitta sinfga uchta uchtadan o'quvchi beramiz mana ikki aniq yozdik endi o'ninchi nishonov degan o'quvchiga n beshinchi sinfga biriktira olamizmi chunki bizda beshinchi sinfni o'zi yo'q shuning uchun beshga qo'yamiz desak xato bo'ladi u unik takrorlanmaydigan kalit masalan jadvallarda bo'ladi <laughs> bitta qiymat hech qachon takrorlanmaydi masalan pasport nomerlarimiz hammamizni bitta bazaga tiqdida pasportimiz nomerimizni yozib chiqdi bir xil pasport nomerli ikkita odam bo'lishi mumkin emas shu adashib ketib ham yozib qo'ymaslik uchun u poliyaga unikk degan svoст berib qo'yamiz o'zimiz xohlasak ham kiritolmaymiz o'shanda bitta pasport raqamini ikkita odamga mul bo'lishi mumkin bu polya pasport yo'q hali qiymatlar takrorlash mumkin emas hozir gaplashdik jadvalda istalgancha unik bo'lishi mumkin masalan pasport raqamimiz alohida bo'ldi keyin metrkamiz raqamini ham yozib qo'ygimiz keldi yozib metrkan nomeri ham qaytarilmaydi boshqa jadvallarda fo sifatida ishlatib bo'lmaydi buni bu primeryk emasda mana <laughs> boyagi jadvalimizni ko'rsak o'quvchilarimiz id primary key bo'ldi sinf fori k unik bo'yicha masalan o'quvchilarda met raqami bo'ldi unga key qo'yilgan bitta metrika raqamini adashib bo'lsa ham ikkita o'quvchiga okuyucu, okuyucu, biriktirib qo'ymaslik uchun mana har bitta polyaga nomini yozib chiqdim primary key foreign key unik indekslarga yetib keldik именно bazadan o'qishni tezlashtirish uchun kerak bo'lgan narsa bu indeks edi indeks nima indeks bu kalit bilan укаzatелlari juftligi hmm, kalit so'z bu ma'lum bir qiymat ishorasi bo'lsa o'sha jadvaldagi именно shu qiymatli yozuvlarga bo'lgan ko'rsatkich yganekanman masalan <coughs> paymen xato yozib qo'yibman bitta bankni tablitsasi bor deylik kartochkalar там pul o'tkazdi bittasi besh yuz ellik dollar bittasi to'rt yuz yigirma funt sterling таm bir yuz o'ttiz yevro yigirmata e transferni ro'yxatini ko'ryapmiz summasi bor valyutasi sanasi status success saesful failed endi <laughs> yani buni indeksa deganda bunaqa таблицаga de, bunaqa tablita filtr qaysi polyalar bo'yicha kelishi mumkin birinchidan menga bugun bir usd bo'yicha o'tgan transferlar spiskas kerak deyishi mumkin yoki ikkinchi noyabrdagilar kerak menga faqat yoki faqat успешныйlar kerak yoki uchalasini birga masalan birinchi noyabrda successful o'tgan faqat usdlarni summasi kerak shu uchta polya bo'yicha indekslaymiz tablitsani birinchi indeks valyuta bo'yicha bo'ladi valyuta bo'yicha sana bo'yicha status bo'yicha mana valyuta bo'yicha mana indeksiz faqat uchta bor uch xil valyuta bor bu yerda usd jbp yevro mana chunki mana qarasangiz bu yerda uch xil valyuta bor xolosda yigirmata transfer bo'lgani bilan uch xil valyuta bor bu yerda demak indeksda uchta valyuta bor lekin har biriga tegishli bir nechtadan payment bor masalan usdda faqat usdlar funt sterlingda funt sterling e va yevrodagi alohida yevro <laughs> indeks bo'yicha masalan birinchi valyutasi usd bo'lsin deb shartni qo'yishingiz bilan tabia faqat mana bu qismni oladi qolgan qismini olmaydi <laughs> yo'q buni agar indeks bo'lmaganda yigirmata записьi olardida siklda har birini valyutasini tekshirib chiqardi bu shu narsa bo'lmasligi uchun indeks yaratiladida valyuta <laughs> ah, mana valyuta usd bo'lsin dedigizmi faqat usd valyutali yozuvlar qoldi уже bu nechi marta tezlashtirdi bir uch şey. marta tezlashtirdi tezlashdiisiz uch marta tez ishlaydi уже agar gbp dedingizmi faqat gbplarni oladi qolganini qarab ham o'tirmaydi indeksdan borib o'sha gbp kalitli yozuvni oladida uni pointerlari bo'yicha mana shuni oladi oladioshе vaqt a endi banda bir millionda emas bir necha o'n milliondan <inaudible> ko'p bo'ladi yigirmatada ko'ryapmiz xolosda biz yevro dedingizmi faqat yevroliklar oladi qolganiga qaramaydi e ham xuddi oshanga o'xshagan narsa o'shann uchun indeksla kitobni indekiga o'xshagan narsa ha varaqlab chiqmaysizda varaqlab chiqmaysiz nechinchi betligini bilasiz indeks bo'lmasa varaqlab chiqishingiz kerak edi har bittasini indeks bo'lsa keyin nechinchi betligini bilasizda to'g'ri o'sha betni ochasiz уже vaqt teziladi endi data bo'yicha indekslaganda odatda datani shu bo'yicha olmaydi chunki u yerda soat minut sekundgacha bor data yaxlitlanadi tan faqat sana qoladi soat minutini tashlab yuorasiz o'z indeks nima uchun indeks qo'yganda de, nimaga ahamiyat beramiz <laughs> zakazchik bergan shartga qarab menga mana bunaqa отчет kerak deydi masalan falon chислоdagi mana bu valyutali operatsiyalarni ko'rishim kerak bo'ladi deydi demak deymiz чиsсло bo'yicha valyuta bo'yicha indekslashimiz kerak shu indeks shu zakazchikni talabiga qarab qo'yiladigan <laughs> işte, narsa bu o'zicha qo'yganidan foydasi bo'lmaydi uni indeksi ko'psa köpü ko'p bo'lib ketsa ham zararda chunki insert operatsiyasi bor tablitsaga yozib qo'shganimizda agar bu yerda indekslangan pol bo'lsa <laughs> indeks yaratadi shu indeksga <laughs> yana bitta зaаpis qo'shadida agar yigirmata indeksli bo'lsa bitta zapis qo'shganda yana yigirmata zapis fonda ketadi insert sekinlashtiradi indeks endi yani bazada maqsadimiz o'qish tez bo'lishi bo'lgani uchun qo'yamiz u insert sekinlashtirishiga chidasa bo'ladigan narsada u endi data bo'yicha sanalar bo'yicha <laughs> indeks qilganda sanalarni yaxlitlab olish maqsadga muvofiq chunki там yil oy kun soat minut sekund agar sekundigacha indeks qo'ysangiz indeksni o'zi bu tablitsa bilan bir xil bo'lib qoladida befoyda bo'lib qoladi faqat tan faqat sanani yaxlitlab oladigan bo'lsak masan birinchi числоdagi запись lar dedik faqat birinchi birinchi noyabrdagini oldi ikkinchidagi faqat ikkinchidagini уже to'rt barobar tezlashtiradi masalan data bo'yicha indeks berganimizda valyuta uch barobar tezlashtirdi sana bo'yicha to'rt barobar уже o'n ikki marta tezlikka erishdik biz endi yani, yana bitta bor status bo'yicha tezlashishimiz mumkin success fail buni ham success sakes faqat успешный записlarga qaraydi birinchi bo'ldi yarmi yarmidan ko'prog'i fail deganda faqat fail bu ikki marta tezlashdi o'n ikkini ikki уже yigirma to'rt marta tezlashdik uchta indeks bilan yigirma to'rt marta tez o'qiydigan bo'ldi indeks bo'lmaganda buni o'qiy a yozish tezligi uch barobar oshdi xolos e, yozish vaqti uch barobar oshdi lekin bu chidasa bo'ladigan потеря yigirma to'rt marta tez o'qiyapmiz demak uch marta uzoqroq yozishga chidasak bo'ladi н o'zi bazadan maqsad o'shanda tez o'qish maqsadimiz tez o'qish bizda tez yozish emas yo q yozishni ham tezligi kerak yigirma to'rtga uch bo'lganda уже chidasa bo'ladi bu narsaga tugatay deb qolibmiz ma'lumotlar bazasi bilan ishlashda keng tarqalgan xatolar eng ko'p qilinadigan xatolar indekslar haddan ziyod ko'payib ketgan masalan bitta tablitsani qirqta polyasi bor deylik o'ttiz beshtasida indeks turibdida u kerakmi yo'qmi indeksdega narsa yaxshiligini eshitib qolganda bitta joydan kimdir aytganda kelsa kelsakamaa pasi indeksni bosib vaqt masalan taslaganism familiyaga ham indes qo'yvediganlar borda familiya bo'yicha indeks ko'rganman man yoq qidirisha oson bo'lgan masan hech qachon familiya to'liq yaz, to'gliq yozmaydida birovor <laughs> to'g'rimi boshidagi beshta harfini yozadida enter deb bosadi <laughs> <laughs> u holda indeks ishlamaydi <laughs> u indeks ishlamaydi like bo'lganda indeks ishlamaydi foyda befoyda indeks faqat yozuvni sekinlashtiradida va <laughs> triggerlarda biznes loikani bir qismi boya aytib o'tdim triggern aytgandak o'sha işte, insert update delay yo oldin yo keyin bo'ladigan narsa bu trigger nima uchun o'zi ishlatgan ma'qul bizda masalan tablица alar bor o'zgartirish kiritganda kim o'zgartirganini logga yozib qo'yish uchun faqat shu maqsadda ishlatish mumkin buni masalan bittasini akkaunt nima desa bo'ladi akkauntdan pul yechilyaptida ketdi u yoqda boshlab shuncha biznes logikasi hammasi triggerni ichida buni shotini kamaytirdi bundan tushgan pulni kim bo'lsa o'shanga borib yozdi keyin unikini kamaytirdi boshqa qildi hammasini qilib qaytib kelgancha bu yoqda o'zgartiraman degan odam уже uxlab qoladi tiger uchun ishlatadigan bo'lib qoldi hozir maqsad oldin qanaqa bo'lgan keyin qanaqa bo'ldi и shu o'zgartirishni kim kiritdi keyinchalik sportli moment bo'lganda kim qilganini bilib olishhu select for update degan tushuncha bor masalan bitta yozuvni select for update bilan olsangiz siz ishingizni tugatib commit yo rolbak qilmaganingizcha u yozuvga boshqa odam o'zgartirish kiritolmaydi rekordni bloklash dedim yana shu bank desak sizni schotingiz bor yuz ming pul bor internet magazinga kirib sakson minglik narsa olmoqchisiz sotib oldingiz hali operatsiya tugamasdan turib yana yetmish ming so'mlik narsa ko'rib qoldingizda uni ham sotib oldingiz qanday ishlaydi bu agar kommit kommit tugamaganda hali ikkalasini ham sotib olasiz o'zi yuz ming pulingiz bor shu program xatosi deb ikkalasini ham sotib olasiz chunki birinchi sakson mingk sotib olaman deganda puli qancha ekanda yuz ming turibdimi turibdi ol ikkinchi siz bosganingizda ali birinchi operata tugamagan u yuz ming turibdi hali hamda uni ham ol oxiridaei qarasa yuz ming so'mingiz bilan yuz ellik ming sotib olgan bo'lasizda buni ol ellik ming уже buni oldini olish uchun bunaqa koshelyokdagi summani olekanda birinchi kelgan operatsiya select for update bilan blok qilib qo'yasizda ishingizni qilib bo'lib kommit qilganingizdan keyin blok yechiladi masalan kommit sakson minglik narsa olgan bo'lsa yigirma ming plyus qolgan bo'ladi a yetmish minglik narsani olaman degan operatsiya murojaat qilaman dedi yozuv bloklangan turibdimi resurse biz degan xatoni berib turadi или kutib turadi select for pda e, noat qo'ygan bo'lsangiz kutmaydi novey qo'ymagan bo'lsangiz kutib turadi shunaqa holda yozuvni bloklash kerak lekin постоянно просто oddiy отчет olganda ham selefor apdat ishlatadiganlarni ko'rganman man nimaga desa yaxshi ekan bu evet. bo'ldi bu yaxshi ekan tamom nima bilan yaxshi qachon yaxshi kimga yaxshi asosiysi har qanday selekselefo update bilan ketyaptida select for update bilan ketyapti har qanday select keraksiz joyda bloklamaslik kerak yozuvdi eng asosiysi connection pul haqida keldik <laughs> connection pul o'zi nima applikatsia ishga tushgan paytda connection pul yaratasizda yerda ko'p connectionlar bor bir ikki uch to'rt besh besh olti yetti там ko'p bu bazaga ulanishga tayyor bo'lgan konnectionlar endi yani, initial degan xususiyati bor baza ishga tushgan paytda bazaga ulangan holda turadi u mana uchalasi o'zi texnologiyalarda eng qimmat narsa bazaga ulanish vaqtni ko'p oladigan narsa bazaga ulanish bo'ladi asosiy ko'p vaqt bazaga ulanishga ketadida shuni hal qilish uchun connection pul degan narsani o'ylab topishganda masalan connection pul initial bor max bor masalan mak ellikta deysizda initial uchta de. appliaion ishga tushgan paytda uchta connection tayyor turadi ishlatishga u ujе olingan uni application tez ishlatadi maks ellik deganiz maksimum elliktagacha de konnektion sozdat qilishimiz mumkin bazaga endi baza ko'targan bilan uni ham chegarasi borda masalan yuztadan ortiq konnektsion qabul qilmaydi u dlar olib qo'yadi agar undan ko'p bo'lsa bazaga нагрузкa tushadi qolgan qirq yettitasi tayyor turadi kerak payt ishlatish mumkin birinchi uchta operatsiya uchun uchta konneksion olindi hali bo'shatilgani yo'q <laughs> to'rtinchisi <laughs> kelganda yo'q <laughs> mana manau to'rtinchini <laughs> oladi olishga lekin yangi konnektion yaratgandan ko'ra kam vaqt ketadi uchtani oldi bittasini qaytarib berdi bazada yana qirq yettit bo'lib qoldi undan keyin kegan operatsiya mana bitta qaytarilgan tayyor boru o'shani oladi agar hammasi band bo'lsa keyingisini oladi olib ishlatganda qaytarib berishdi u vaqtida qaytarib berish programmistni ishida konnection olding yopmasdan ketib ketyubording bo'ldi ellikta sessiya bo'ladi уже uxladi xato beradi уже agar ishlatgan konnectionni qaytarib joyiga qo'yib qo'ymasangiz bu connectiont tejab ishlash keda bir ikki ming o'n beshinchi ikki ming o'n to'rtinchi yil ekan xitoylarni bitta платежный sistemasi bilan ishlaydigan appi qilgandim тормозить qild zapros jo'nataman o'n sekund yigirma sekundda javob kelaveradi anaqa zakazhikka aytdim e bunaqa bo'lyapti desam пprimoy svяzga chiqdik ularni aytishnigi bilan endi evet, уже oltita server boya apliseverai ko'rsatdimu oltita server parallel ishlayapti deydi o'tgan safar жалоба qilganingda oldin to'rtta edi ikkita qo'shtirdim deydi bu safar yana qo'shtiraman dedi то есть plicaion sever hisobiga tezlashtirmoqchida hamma gap pastdagi bazada edi yana mingta qo'shganing bilan foydasi yo'q uni baza ulgurmaydi mingtasiga javob berishga qanaqa qilib ishlaysan de, o'zi desam evet, aytmayman dedi zakazchikka aytdim agar dedim shuni isхodnikni olib bersang dedi men tezlashtirib beraman beramanshuho kodi ham bor menda bo'lsa ko'rsatsam kulgi bo'lib ketadida keyin nima kerak menga ddl kerak edi ba'zan data defan language ta tabisalar qanaqa strukturasi kerak edi и java kod kerak edi shu operatsiyani bajaradigan oxiri olib berdi gaplashib qolgan ko'rsam nima bo'lgan java klassda <laughs> meni zaprosim kelyaptida там har xil parametrlar bor birinchi o'rinda bazaga bog'lanyapti nomer кartochkani tekshiryaptida ну там bleklitdami boshqami bu yaxshi deb javob qaytaryapti ikkinchisida bazaga bog'lanyaptida sumмаni tekshiryapti тоес meni akkauntim shu summani проses qila oladimi ha desa javob qaytyapti toxtab uchinchisi bazaga ulanyaptida foydalanuvchini emailni tekshiryapti bu ham ha deb javob qaytaryapti to'rtinchi bo'yp yana bazaga ulanyapti и так далее o'n yettita hisobladimda man o'n yetti martaga bazaga ulangan запросni bajargan javobni olgan javada tekshirgan ha yo'qligini keyin yana ikkinchi marta baz o'n yetti marta shunaqa qilganda u albatta ishlamaydi u narsa ishlamasligi kerak shuncha payt qanaqa ishlaganiga men hayronman ishlamasligi kerak edi u boshidan keyin o'sha zakazчик bilan kelishdi men shuni boshqatdan yozib beray dedim bo'lveradimi desam ishlat desam qilib qilib ko'r dedi o'zlarida bir ikki hafta тестировать qiladi agar aytgan gapiga javob bersa hech narsani buzib qo'ymagan bo'lsang qilamiz qo'yadi dei keyin nima qildim men bazada boyagi проверка hammasini хрaнимый процедураga o'tkazdim hamma parametrni хранимый процедураga beraman oxirida bitta javob chiqarib beradi <laughs> no, bitta connection olaman tekshiraman javobni olaman connectionni yopaman shu bilan ishlab ketdi yigirma sekundgacha borayotgan narsa olti yetti sekundda javob qaytaradigan bo'ldi nimaga вот konnection pulni nima uchun ekonom qilish kerakda eng qimmat operatsiya bazaga ulanish bizda shuning uchun agar bitta ulanganda qilishni imkoni bo'lsa bitta ulanganda hamma ishni qilib olish kerak bazada qayta qayta ulanib o'tirmasdan eng qimmat operatsiya bo'ladi tejash kerak dedim tejash kerak dedim connection tejash kerak u qimmat narsa connection qimmat narsa u juda qimmat operatsiya hisoblanadi endi o'shani triggerda emas agar хранимый процедураda bo'lsa запись band bo'lib turmaydida updateni boshladingizmi запись е blok bo'ladi u triggerni ichidagi hammasi tugab bo'lguncha zапис band bo'lib turadida agar shu <shin'> хрании процедураda avval qiladigan ishingizni qilib olib keyin bittada update qiladigan bo'lsangiz zapis ko'p band bo'lmaydi ya'ni shuni tejamasdan ishlatish xato xatolar ro'yxatida edi keyin ishlatishga tavsiyalar deganda xuddi boyagilar teskarisida endi strukturani avval shoshilmasdan o'ylab чto bizdan keyingi mana bede qayta qayta o'zgartirib yurmasliki uchun и connection puldan boyagi men aytgan xitoylarga o'xshamasdan tejab foydalanish kerak normal formalarga amal qilish normal forma o'zi ma'lumotlar bazasi eng og'riqli temalardan bittasida oltita normal forma bor internetdan anaqasini o'qiydigan bo'lsangiz har xil formular qo'lib ketganda birinchisi bitta yacheykada faqat bitta qiymat saqlanishi kerak masalan o'quvchilar tablitsasi bo'lsa ismi degan poyada faqat ism saqlanishi kerak familiyasini qo'shmasdan tug'ilgan kunini qo'shmasdan metrikasini nomerini qo'shmasdan ota onasini qo'shmasdan ikkinchisi bitta qiymatni ikkita joyda saqlamaslik kerak yo normal forma oltita oh, bor oxirigacha men ham bilmayman ochig'ini aytsam balki ishlatgandirman lekin uni normal formaligini bilmaslik bilmagan bilmasdan ishlatgan bo'lishi mumkin trigerlarda aqlli kod yozmang aytdim began userga jadvallarga full access uchun grant bermang application server connection pul bog'langanda o'zini bitta user bilan bog'lanadi to'g'rimi именно o'sha ishlatadigan userga jadvalga umuman full access maksimum read only full access bermaslik kerakda agar kimdir application serverni vzlom qiladigan bo'lsa уже bazaga доступ oladi bo'lmasa tablitsaga dosтуp oldi drop table bo'ldi shu bilan ketdi shuning uchun dostup bermaslik kerak obyektlarga tushunarli nom berish bu foydali narsa lekin bitta tanishim bir bankda ishlaganda hozir qanaqa bilmadim bitta tanish emas boshlig'im bo'lardi sentral bankda ishlagan ularda talabi bor ekan elaga tushunarli nom berish taqiqlanadi tablitsalar t bir t ikki t uch t to'rt lar f bir f ikki f uch f to'rt bo'ldi bazaga do'sti bo'lib kirganingizda ham nima qayerda topolmaysiza faqat boyagi men yer diagram ko'rsatdiku oshunaqasi bor sefda yetti qavat ul orqasida saqlanadi yo bu bankni talabida shunaqa bo'lishi kerak ekan banklarda Aa, agar bunaqa talab bo'lmasa sal tushunarli nom bergan ma'qulda sizdan keyingi programmist ham tushunishi kerak bo'ladi buni agar polyni toifasi varchar bo'lsa masalan email yozilgan polya bo'yicha filtrlanish kerak bo'ladigan bo'lsa uni indeks yaratganda uni upper yoki laver qilib qo'yish kerakda чтобы i̇şte indeks ishga tushishi uchun agar upper is, a, de, a, olasız, upper laver demasdan indeks yaratgan bo'lsangiz poisk berganingizda upper qilib olasiz bo'lmasa chiqmaydi u indeks уже ishlamaydi chunki upper qilinmasdan indeks yaratilgan poyiskda appe qilib bersangiz u indeksdan foyda yo'q уже ishlamaydi u bazada amal bajarayotganda kommit bo'lishidan oldin o, amal bajarilgan lekin hali saqlanmagan statusda turadida haligi redulok degan narsasi bor ora reduloa yozib qo'yadi kerak paytda atmen qilishga a qachon oxirida commit deganda de, bo'ldi uje saqlandi tranzaksiya tugadi redulok bo'shatiladi birkun bitta tablitsada ko'p yozuvi bor edi bi uch milliondan oshiqda keraksizi ikki millionni o'chirib yuboraman unaqa qilmasdan bitta de, de, de skrip ishlatibyubormanda işte, admin telefon qilyapti nima qilyapsan deb an nima qilibman ikki millionta запискa rel o'zini hajmi bo'ladiyu o'shanga e yani, sig'mas ekanda yana bitta maslahat ko'p operatsiyamasalan millionlab запись o'chirganda hech bo'lmasa har mingtasidan keyin kommit qo'yib qo'yish kerak ekanda reuloni bo'shatish uchun alg joy qolishi uchun yoki insert qilganingizda ham masalan millionlab zapis insort qilganda ham har mingtasidan keyin kommit qilib ketsangiz <laughs> <laughs> boshqalarda ham bo'lsa kerak oracledalekin to точно redulok degan narsa bordu uni объемы bor kerakli yaxshigina endi ikki millionta zapisni birdaniga o'chirishga ketmaydida u ham commitgacha o'sha operatsiyani redulokda ushlab turadida balki rollback qilib qoladi rolbak bo'lib qolishi mumkinda commit qilgandan keyin tozalab tashlaydi yo rolbak degandan keyin redloni bo'shatib beradi то есть siz insert qildingiz hali commitni bosmadingizmi boshqa odam o'sha o'shaksiya sizni yozuvingizni ko'rmaydida hali siz commit qilmagancha u boshqa odam ko'rmaydi faqat o'zingizni sessiyangiz ko'radi boshqa sessiya u yozuvni ko'rmaydi commit bo'lmaguncha yoki o'chirsangiz ham ommit qilmaguncha boshqalarda ko'rinib turaveradi u endi anaqa har xil proyekt borda masalan payment prosessorlar yoki elektronniy koshelyoklar bo'ladiku shunaqa proyektlar uchun biznes logikani bazada bilan orqali qilsangiz osonroq bo'shaydi agar masalan amazon comga o'xshagan sistemalar borku ularda hammasi biznes logikasi application serverd bazada faqat ma'lumotlar saqlab qo'ygan har bitta masalan region uchun alohida server qo'yganda har qanchadir vaqtda sinxronizatsiya qilib turadi o'zini тqilib turadi ma'lumotlarni o'zida saqlaydi har bitta aplian server siz o'zbekistondan kirdingiz o'zbekistonga eng yaqin serverdagilarni ko'rasiz keshida turadi bazadan olib bermaydi sizga ularda biznes logika serverda qilingan bu toifadagi anaqalar uchun shu bazaga нагрузка tushmasligi uchun u dunyo bo'yicha saan nechta joydaserver bor baza bittada hamma server qanchadir vaqtda o'zini sinxronizatsiya qilib ma'lumotlarni olib tiradi kimdir masalan siz o'zbekistondan turib yangi tovar qo'shsangiz amerikadagi besh minutdan keyin ko'radida uni qachon serveri sinxronizatsiya qilib o'shni o'ziga kekshirт qilmaguncha sizni tovaringizni ko'rmaydi endi bunaqa sistemalar uchun besh ko'rsa problem unaqa qiyin katta muammo emasda просто tovarni ko'ryapti bo'ldi oladimi yo'qmi xudo biladi имен olgan paytda lekin bazaga shu <laughs> oldi degan narsa yoziladi u пряmoy bo'ladigan operatsiya muhim operatsiyalari сразу bazaga yoziladi muhimmasi qilib bittada qilinadi o'zimda hali hozir kamchiligni ko'rib qoldimda ko'rasiz bunaqa qilish kerak emas hali ko'p man ko'p konnektiondan qochganmanda qochib turib o'sha har safar insert qilganda ham bitta borib konnektion qilib kelmasin update ham bitta connection qilmasin deb trigger yozib qo'yganmanda o'shanda holatda nima qilsam bo'ladi halii kondetionn kamaytiraman deb bu yoqda triggerda funksiya ko'payib ketyapti funksiyada kamaytiraman desam bu buyoqda konnetionko'payib qoladi connection va insert operatsiyansiz qanchada bajarilib oladi tez bo'ladimi и <laughs> e, nechta foydalanuvchi bir paytda shu ishni qilishi mumkin uigto'g'risiniy <laughs> masalan mingta odam birdanya qiladigan bo'lsa connection aagaiz ma'qul а tаk holat <inaudible> vaziyatga qarab holat vaziyatga qarab balki e, qancha нагрузка bo'lishiga qarab hisoblab oliz и keyin triggerda ishlash tezligi qanaqa masalan ularga ham qanaqadir masalan bizda kod yozadigan bo'lsak qanaqadir ms miqdorda kod tezlik beradida triggerlarda yoki birorta o'zimiz yaratgan fanksionlarda ularda tezlik qanaqa bo'ladi masalan ularni masalan tablitsalar bilan ishlaganda ularni tezligi javadan ishlaganingizdan ko'ra ancha tez bo'ladi chunki bitta joyda chunki bitta joyda u application serverdagi kod bazaga ulanib ishni işte, bajargandan ko'ra bazani o'zidagi kod ishni tezroq bajaradi baribir uni bajarguncha kutib turish endi connection shunga qarab bu connection pullar dedimu initial qancha bo'adi shunisini shunga qarab o'ziz o'zigiz berasizda masalan o'ttizta berib ko'rasiz тормозить qilayotgan bo'lsa ellikta qilib qo'yasiz masalan ba'zi kunlar bor haligi yani, masalan shanba yakshanba kuni ko'p odam kiradida dushanbadan sheshanbagacha shanbaga jumagacha kam bo'ladi shunaqa paytda ko'paytirib kamaytirib turishingiz mumkin connection pulni sha rdbms bilan birga beriladimi alohida bir qanaqadir produkt sifatida ishlatsa bo'ladimi masalan men application server sifatida oracle veblogikn ishlatamanda işte oracle veb logic orakledan veb logik degan application serveri bor shuni ishlatamanmin işte o'zida connection pul yaratasanda veblo o'zida connection pul yaratsa bo'ladi E, application именно faqat shu veblogikda yaratilgan connection puldan foydalanadi applicationlar a lekin applicationni o'zida ham connection pul yaratsa bo'ladi siz yozgan programmangizni o'zida connection pul yaratib undan ham foydalansa bo'ladi endi menda weblogicda tayyor borligi uchun sni ishlataman haligi u bu qiymatini o'zgartirtirish kerak bo'lsa ham haligi javada o'zgartirib boshqatdan deploy qilib o'tirmaysizda shunday <laughs> konsolga kirib to'g'irlab qo'ya qolasiz yoki bazada yapsızda, production ishlayapsizda production o'ldi stend by bazaga ulash kerak testda shunday konsolga kirib turib bazani ipsini o'zgartirib qo'yasiz stend by baza bilan уже ishlayveradi а sch tomon qulayligi bor o o'zini connection puii и e, bitta connection bilan o'sha application serverda ishlagan hamma hamma application foydalanishi mumkinda bitta connection pul yaratib qo'yasiz data datasorsedlarm o'sha application serverda o'nta applikatsionz ishlasa ham hammasi o'sha bitta anaqadan foydalanaveradi bitta data datodan foydalanaverdi hammasiga bitta foydalansa bo'ladi endi bittadan foydalanish shart emas lekin foydalansa bo'ladi ma savolim uzr masalan asosan bu buyerda ketayotgan ya'ni database management sistem boru bu yoqda oracle haqida ketyapti endi bizda foydalangan paytda my scooldan yo postcr foydalanganimizda foydalanganmizda oracleda nima foydali nima ustun taraflari bor и masalan my scooldayo poscre schoolda qilganmiz lekin nimadirga erisha olmaymiz o'shani oracleda qanaqa qilinadi oracleda boshqalardan eng katta farqi masalan o'n g versiyasida grid degan narsasi bor bitta baza boshqa joydagi baza bilan aloqasi grid texnologiyasi o'ninchi versiyasidan qo'shilgan o'n birinchi versiyasida ol ni поддержка qiladigan bo's oltp olap ikki toifali bo'ladi oltp bilan olap oltp har kuni kundalik tranzaksiya uchun ishlatiladi olipda a har uch oyda bir tashlab qo'yasiz arxiv shuning uchun o'n birinchi versiyasida shu qo'shildi o'n ikkinchi versiyasida pрoстa kloud texnologiya qo'shildi masalan serverga qo'ydingiz javani qo'ya olmaysiz boshqa shu servisga bog'lanib o'sha javani ishlatish mumkin shuni qo'shildi xolos lekin juda ko'pchilik o'sha o'n birinchi versiyasia ishlaydi именно ol поuchun yani my sclda men ishlatmaganmanda процедура ysa bo'ladimi toifalarni o'ziz type sozdatь qilsa bo'ladimi yangi o'ziz tip sozdat qilsangiz bo'ladi boshqa bir apilarga ulanib запроs jo'natib olsa bo'ladimi excelnas o'zida yo'q masalan brokleda bor boshqasini apiga masalan ulanasizda kerakli ma'lumot jayson kach qilib jayson ni pars qilsangiz ham bo'ladi ha? jsonlarni даже xml jsonni part qilsa bo'ladi даже xat jo'natsa bo'ladi orakle pelsi ban xat jo'natsangiz bo'ladi endi balki boshqa sublarda ham bordir men ishlatib ko'rmaganman ozgina interpey ishlatganman ozgina zarur bo'lib qolganda ozgina ishlatganman ichiga kirmaganman chuqur ishlatmaganman shaxsiy savol bermoqchi emim hozir databd eng muhim narsa nima xato qildingiz yo qanaqadir xatoyngiz to'g'irlashda masalan tajriba ham shuni orqasidan yig'iladi xato qilasiz и to'g'rirlanasiz и o sizda tajriba qolib ketadi sizda hayotingizda qanaqa o'sha datap o'rganishda yo ishlash davomida qanaqa xatolar bo'lgan qanaqa to'g'irlagansiz i hozirgacha yana qanaqa xatolar qilib boryapsizeni birinchi o'sha dars bergan eng katta xatom o'sha moliya vazirligi ishga kirganmanda o'ishga kirib student paytimda paytimdah u paytda kvartalный отчет degan narsalar bo'lardi hozir hamma kazenchesga o'tib ketdi narsa yo'q bo'lib ketdi noyabrlarda kirganman уже uchta kvartalda отчетni topshirib bo'lgan hamma fin organlar menga o'rgatish uchun to'rtinchi kvartalnikini bazaga atbал там ma'lumotlar kiritib o'sha ko'rdim bo'ldi tushunibsan dedi boshlig'im aytdi endi o'chirib tashla dedi tashoblni misolida ko'ryapmiz biz паеvoyda <laughs> ko'ryapmizda endi de? nimagaligini bilmadim bo'ldi masalan, as типа meng 4-chi kvartal uchun falshiviy da'nilar bilan to'ldirgan ko'rsatgan boshqa ekan, endi o'chirib tashlaadi u faqat 4-chi kvartalni o'chir degan ekanda menga <laughs> ketdi hammasi <ta>, <laughs> 1 yillik ketdi-da. faqat 1 yillik oxirgi yil ketdi keyin qarasa yo'qda haligi <laughs> yaxshi опытныroq bolalar bordi o'sha sten maydon oli to'g'ilab berishgan eng katta xato shu yo'q men menda mendanimab menga ochir degan o'chirganmanman yo'q er qo'y demaganda menga qo'y deganda qo'yardim o'chir degan menga yaxshi faqat tashu bol degan ekan ham hamyob ikki haftada уже u yoqdan janjal ko'tarilgan сразу to'g'irlab qo'yganmizu ikki hafta hech kim bilmaganda lekin <laughs> ikki hafta bittasi bunday tas bo'ldihalgi ikkinchi kvartarlda nima bo'lgan ekan deb qarab qolganda minbittasi shundan bilib qolgan yo'q отчет bitta eng asosiy xato shu bo'lgan o'rganishda qanaqa xatoliklar bor o'rganishda o'rganishda yana o'sha minfinda menga katta maktab bo'lganda o'qishni bitirib kirdim rushani ham umuman bilmayman telefon jiringlasa ko'tarmasdim u paytda u yoqdai o'ris bo'lsa nima qilaman deganmanda bitta опытныйoq bola bor <laughs> edi un ancha ishlagan ko'p narsa qilgan u bola yaponiyaga ketadigan bo'lib qoldida men ikki oy ishladim u yaponiyaga ketdida boshlig'im chaqiryapti o'shai ishini sen qilasan qarab turdim qarab turdim endi u paytda sakkiz bir yetti versiyasi vi degan narsa bor viusa ochsam to'rt ming qator otiribdida to'rt ming qator vini o'zida undan selekt qiladigan i servarda пряой в lоb select yozilgan u paytda anaqa bilan callable statement bilan o'sha selectni jo'natib javob olishganda unisi o'zi bir ikki ming yetti yuz qatormi shunaqa shunda o'rganganman yo keyin anaqa bo'lganda uni храни o'tkazganman oxiri men shunda to'rt yil ishlagan bo'lsam o'sha oxirgi yillarda xuddi o'sha narsalarni х o'tkazib chiqib ketganman ha am boshqala endi ya, yani vivlarda parametr berib bo'lmaydiku lekin kramga nimkadan chaqirayotganda переменныйga qiymat berib turib vida o'sha переменныйi chaqirsangiz bo'ladida o'shanaqa qilib chiqib ketganman o'sha shu hamkasbimizni yaponiyaga ketishi katta yordam berganda menga o'shandan o'rganganman qaytib kelgandan keyin u bilan o'tirib ancha ishlaganmizu nimaga bunaqa qilganding desam короче deydi men yaponiyaga ketishim kerak dedi ikki hafta vaqtim qolgan nima bo'lsa bo'ldi ishlasa bo'lsa bo'ldi yozib ketganman o'sha katta maktab bo'lgan nimani qanday qilishni ham nimani qan qilmaslik kerakligini ham endi u yerdagi ko'p преложенияlar to'qsoninchi yillarni oxirlarida yozilganda oracle tam sakkizinchi versiyasi хрani процедураlar hali birov ishlatishni boshlamagan или даже bann переменныйlar ishlatilmaganda select uzu yozmoqchi bo'lsangiz selekt yulduzcha from falon palonchi falonchi ver deganda data teng bo'lsa kavочкani ochib turib stringda datani beribdi yana yopib дальше tekst ketganda tekstni o'zi bir yarim megabayt chiqqanda haligini anaqaga ka konsolga pechat qilib ko'rib tekstiviy faylga yozsam bir yarim megabaytlik selek chiqqan bir yarim megabayt u paytda o'n megabit sekund bo'lardi setlar bo'lardisetlar o'nlik setdan bir yarim megabaytlik запrosni jo'natdim bazaga uni javobini olishga bir qirq minutha vaqt o'ke храним o'tkazganimdan keyin где то o'n ikki o'n uch sekunda javob berishni boshlaganda bir uch to'rt yil ishlaganimdan keyin o'tkazganmanda u narsani ungacha o'zim ham bilmasdim o'sha shunaqa bo'lar <laughs> ekande o'z prograммирование deib yurorganmizda haligi masalan bironta sumмаsi xato chiqsa boshqa qilsa kod java kodni ochib olib turib sql developerda select qarab biron joyini o'zgartirib to'g'irlab отчет to'g'ri chiqdimi chiqdi xuddi shunday копировать qilib turib yana java kodga qo'yib olib ishlaganmizda boshqa narsaga tegilmagan faqat selektdagi shartlar o'zgartirilgan <laughs> <laughs> xolos просто ishlash kerak amo realniy proyekt isa ishlamagancha odam hech narsa o'rganmaydi metodikasini hellow word bpalobattar yozib yurgana odam o'rganib qolmaydida реально bitta задача bersin sizga olgini qilasiz va kitoblarni o'qib turib bir narsa qilib tashlayman u bo'lmagan narsa sizga bitta задача qo'ydi iloji yo'q qilasiz boshqa iloji yo'q oylik olyapsizmi qilasiz bilmasangiz o'zia o'rganib turib keyin qilasiz a bir ustingizda turgan vazifa bo'lmasa o'rganmaysiz ham men hozir o'zim ham bitta kursda o'qiyapmandayo'q data science bo'yicha o'qiyapman o'qiyapmani mohir dev degan platforma bor ekan o'sha data science kursi ochilgan ekan o'shanda o'qiyapman man o'qish sekin ketyapti nimaga menga menda data science bo'ch задача yo'q menda yo' q o'rganib olsam nimaga ishlatishni bilaman menga kerak shu narsa lekin menga birov задачаni qo'ymadida hl menga oylik beradiganlar mana qil demadida menga hali shuning uchun kuniga bitta darsni yo o'qiyman yo o'qimayman agar задача berganda men o'shani o'rganib bo'lgan bo'lardim topshiriq bo'lsa bo'ldi odam o'rganib ketadi halgi ish yo'nalishimni anaqasi bo'yichada menga masalan payment rosesunaqa hh risk degan yani tushuncha bor risk masalan bitta internet magazin sizdan шилюз oldi siz uni pulini olib bankka o'tkazib pulni o'tkazib beryapsizda sizdan bittasi tufli sotaman deb anaqa oldida шлюз u yoqda masalan азартniй igra o'tkazyapti bo'lishi mumkinu to'g'rimi nimani bilmaysizu shunaqalarni risk bo'lgani uchun viza auditorlar tekshiradigan bo'lsa uni agar азартный o'ynaslik degan bo'lsa ikki yuz ming sштрафda dollardan agar bitta viza auditor o'sha onlayn kazinoga kirib pul tikib oyiga uch marta tekshirib turadi viza auditorlar hamma yoqda nima o'tyapti qayerdan o'tyapti agar o'sha sizdan o'tganini bilib qolsa ikki yuz ming shtraf u sizdan nima deb bo'lganiga aytmaydi bu qiziqtirmaydi shtraf sizdan oladida shunaqa tekshiradigan frou sistemlar bor тоесть tranaksiyani ma'lumotlarini unga jo'natasiz u tekshirib beradi o'tkazsa bo'ladi yo o'tkazma lучше o'tkazmaganing ma'qul o'zi u yoqda osha искуственный intellekt bi a bitta проверкa ikki yarim dollar ikkm ming ikki yarim dollar bitta masalan siz tranzaksiyagiz keldi men bankka jo'nataymi yo'qmi ungi qaror qabul qilish uchun frod systemlarga o'sha zapros jo'natib uni olgan javobimga qarab qaror qabul qilamanda u toza desa o'tkazaman yo'q bundan qo'rqish kerak desa o'tkazmayman shu javobni aytishdi ikki yarim dollardani ha agar o'shanasa men o'zimda qiladigan bo'lsam o'sha tejaladi menda ham bir o'n yillik baza borda tekshirishga data sains eng asosiy narsa data datayu o'zimni danim ham ko'p narsaga yetadida lekin data saiensni bilmayman o'sha narsani qilolmayman